Hammaga salom, sizlar, bugun shunaqa san'at o'yini o'ynayman. Ikkinchi qismi bu. Mendan tashqari hech kim o'ynamayapti mana. И ko'plar kishi o'ynayapti ekan. Ha, biz uchamiz, qara, tez uchamiz, a biz. To'g'ri. Albatta kanalda like bilan obuna bo'lishni unutmanglar. Tezroq 20 ta bo'lmoqchiman, 19 ta, yana bittagina kimdir bo'lsa, 19 obunachi hozir menda. 20 ta bo'lmoqchiman. Tezroq bo'lsanglar. Iltimos. Tu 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 ru du. Nima bo'ldi hozir, bilmayman. Ga pastga tushyapman. An sariq joygacha boravermanmi hech bo'lmasa? Sariq joygacha bora olamanmi, do'stlar? Albatta, sariq joydan borolmayman. Sochim kalvash bo'lib qoldimi? Yo-mayo. Bu nimasi bu? Yo, bu nimasi? Shunaqa ham bo'ladimi? Mayli. Boshqa odam yo'q ekan. Yo, shunaqa ham bo'ladimi? Endi esa narsa olamiz. Yo, unaqa manadan ko'p bora olishimiz kerak. Endi benzindan ham olaylik. Benzin ko'payib ketdi. Ul. Bu nima bu edi endi? Bu benzin 3 ta olibmiz benzindan. Bitta qo'yamiz mana. Bu nima bu edi? Bu unaqa ekan. To'xtab turinglar-da. Makka buni makka tiqib yuboramiz buni. Cho'kka tiqib yuboramiz, makka tiqib yuboramiz. Bu unaqa bo'lsa makka tiqamiz. Makka tiqamiz. Bu nima bu? O'tirgich ham olib oldim ichimni to'g'ri. Ha, mayli. Uni esa buni bunaqasiga olib turamizda. Nimaga qo'yib turamiz? Ha, buni esa muncha. Buni esa nimaga qo'yamiz? Mazza qilib ketadi kim oshga chiqsa. To'g'rimi? To'g'rida. Mazza qilib ketadi. Malay salkam kuchayibdi. Endi biz ketdik. Yo, pulim 3000 bo'lib ketibdimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi, yaxshi. Jinnimiz-a? Qish. Men pravo olishim kerakmi deyman, do'stlar, pravo olishim kerak men. O, men pravo olishim kerak. Tezlikni oshiramiz, bo'ldi. Tezlikni oshiramiz. Tezlik. Bu tezlik, bu tezlik degani. Pastga tushamiz endi. Oo! Yo'q, yo'q, yo'q. Tushib ketdim. Bo'lmabdi-da. Mana, nari ko'rganim yo'q. Bu nima bo'ldi? Ha, bu bo'yash. Bu bo'yash, do'stlar, bu bo'yash. Bu bo'yash. Men nimaga yig'layapmanmi? Qaranglar, to'xtashim bormi nimagadir? Mongina olib ketolmaymanmi? Yo'q, olib ketolmayman ekan. Yo'q, men chiqib olaman, chiqib olaman. Mazza, do'stlar. Sayohatni ko'rib ketasizlar mana. Voy, qoch bu. Mana haqiqiy sayohat mana shunaqa bo'ladi. Bu mazza, do'stlar. Qanday mazza! Mazza. Birinchi litso ham qilaman. Qo'rqinchdan tur yaramas. Men tashlab ketdi. Mayli, o'zimizniki ham zo'rroq. Undan zo'rroq o'zimizniki. To'g'rimi, do'stlar? If a community vana. Albatta kanalga like bilan yana boyagi shapkali. Do'stlar, kanalga like bilan obuna bo'lishni unutmanglar. Oy. Aytdim-ku, biza pravamiz yo'q deb. Yo, uchib ketdimi bu? Yo, uchib ketdimi? Nima bo'ldi? Yo. Nimaga pulimiz ketdi? Nimaga pulimiz ketdi? Nimaga pulimiz ketdi? O'lganimiz uchun nima? Ay, pulimiz ketmadi. Bayda ekan. To'xtanglar, uni tushuntirib bo'ladimi shunda? Yo, nimaga hech kim aytmagan? Buni o'rniga monini qo'yaman. Endi esa o'zimiz mazza qilib ketamiz tepalikka. Ichayda xullas o'laymen. Tu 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 ru tu tu ru tu ru. Bu du. Apasa nargisada yedi. Uy uy uy. Nima bo'ldi? Rostdan o'zim qo'lim bilan qilganim yo'q. Yo, o'zim qildim. Nima ketdimi? Bilmadim. Xullas do'stlar, o'yin shu joyda to'xtataman. Video yoqqan bo'lsa like bilan obuna bo'lishni unutmanglar. Bu ikkinchi qism edi. Men hozir videoni tugatgandan keyin ketdim, ketgandan keyin cho'milib olaman.